Bo'pti. Hozir katta bitta magazinda aylanib yuruvdim. Chuti velosipedimga o'xshagan velosipeddan ko'rib qoldim, deyman. Просто ma egar dedim, shu yerlar desa boshqacharoq ekan, lekin kopiya katta kichikligi o'tdi meni velosipedim bilan bir xil. Katta bo'ldi. Nechi pul ekan? 600 real ekan. 600 real 150 dollardan qimmatroq. Lekin bizam anaqaga oluvdimikan 600-700 ekan. Boshqa boshqa ekan, boshqacha ekan. Bu kama deydi adashmasam, tahlanadi shunga qimmat ekan. Ovoz spet qildi, bu vasha kattalar ham menga bo'laveradi. Bo'pti. Butta asbonlarni asosiga keldim. Hammasi buy 2 get 1 free deydi. Masalan, ikkita olsangiz bitta qo'shimcha olsangiz bo'laveradi, tekin bo'ladi deganda. Qizlar narsasi kelib qolibman. Mushtariylarga nech pul ekan? 9800 ekan. Qizlar narsasi ekan. Hammasi bor. Hammasi shu. Anaqada. Thank you.